Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlari ila Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Bugungi xabarlarimizni tezkor xabarlardan biri deb atashimiz mumkin. Jahon futbolining yorqin yulduzlaridan biri Luis Suarez olamdan o'tdi. Yo'q, fikrlashga shoshilmang. Ispaniyalik afsonaviy futbolchi Luis Suarez Miramontes hayotdan ko'z yumdi. Oltin to'p sovrinini qo'lga kiritgan sobiq o'yinchi 88 yoshida bu olamni tark etdi. Miramontes faoliyati davomida Deportivo Ispaniya, Industrial, Barcelona, Inter va Sampdoria klublarida to'p tepgan. U Barcelona safida 2 martadan Ispaniya chempionati va Ispaniya kubogida g'olib chiqqan. Luis Inter bilan A seriyada 3 marta g'alaba qozongan. Shuningdek, uning hisobida Yevropa Chempionlar Kubogi va Qittalar aro Kubogi ham bor edi. Miramontes 1964-yilda Ispaniya terma jamoasi bilan Yevropa chempioniga aylangan. Suarez 1960-yilda oltin to'pni qo'lga kiritgan. U murabbiylik faoliyati davomida Inter, Sampdoria, Spal, Como, Deportivo, Albacete, Ispaniya U21 va Ispaniya milliy jamoalarini boshqargan. Ayrim futbol ishqibozlarni o'ylantirishi mumkin. Yo'q, bu siz o'ylagan Luis Suarez emas. Urugvaylik futbolchi o'z faoliyatini davom ettirmoqda, ammo-lekin jahon yulduzlaridan biri bo'lgan Luis Suarez Maritomens olamdan o'tdi. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham biz bugungi videoroliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.